Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulihi Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ama ba'd, selamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Allah Ta'ala tutarken rozalarımızını ve keçesi kılıyorken ibadetlerimiz, sen teravih namazlarımız, hatmi kabirlerimizini dargohida husna qabul etsin. Rozalarimizni odob axloqlariga rioya qilib, savoblarni mukammal olaydigan holatlarni Alloh taolo barchamizga nasib etsin. Rozamizni savobiga halol yetkazadigan, savobini kamaytiradigan yoki savobdan butunlay mahrum qo'yadigan amallardan Alloh taolodan panoh so'raymiz. Alloh panohida asrasin. Bu juda ham nozik ibodat, beriyo bo'lgan ibodat. Shuning uchun ro'zamizni faqat yeb ichib nafsimizni jilovlashlik bilan o'zi bilan emas, yeb ichmasdan, balki uni ham ko'zimizni saqlab, ham tilimizni gunoh bo'ladigan ishlardan saqlab, ham quloqimizni saqlab, ham yeb turgan taomimizni harom va shubhalardan juda ham ehtiyot qilgan holatda xususan hamma a'zolarimiz ham ehtiyotini qilib ro'zamizni Ramazon-i Sharifni ulug' oyini rioyasini qilishimiz kerak ekan. Bu oyda qilingan savoblik amallar mana qancha savob ziyoda qilib beriladigan bo'lsa, qilingan gunohlar ham gunohi shuncha oshib ketar ekan, chunki muborak oyni hurmatini to'kilganligi uchun. Ro'zani mana 3 ta farzi bor deb aytilgan bo'lsa, Ramazon ro'zasini niyat qilib, yeb ichmoqdan va jinsiy yaqinlikdan o'zini tiymoqlik farz bo'ladigan bo'lsa, ana endi bundan tashqari yuqorida aytganimizdek, ko'zimizni, quloqimizni, hamma a'zolarimizni gunohlardan tiyishlik ham bu ro'zamizning savobini mukammal qiladigan amallardan. Hattoki birov ro'zador holatda, mabodo birov uni so'kib haqorat qiladigan bo'lsa, men ro'zadorman deb eslatib qo'ysin. Allohning rioyasini qilsin. Ramazon-i Sharifni hurmatini saqlasin. Avvalo o'zini unga gap qaytarishlikdan, unga munosib javob berishdan tiyishlik bilan birga ana u uni so'kayotgan, haqorat qilayotgan odamga ham Ramazon oyini ulug'ligini va ro'za tutayotgan odamni hurmatini bir eslatib qo'yadi. Shu bilan darrov haligi odamni esiga kelib, "Ey, men ro'zador odamga qarshi gapiryapman ekan, Ramazonni hurmatini to'kayapman ekan" degan bir insofga kelib qolsa ajab emas. Ro'zamizni mukammal bo'lishligi uchun bir qancha ro'zani buzib qo'yadigan amallardan, ro'zamizda makruh deb sanalgan amallardan o'zimizni juda ham ehtiyot qilishimiz kerak. Mana birodarlarimiz savollar beryaptilar. Mana bunga O'zbekiston musulmonlarini fatvo hay'ati tomonidan bunga chiroyli javoblar berilyapti. Mana shu yurtimizda ham ba'zi savollarga inshaalloh bilganimizda javob berishlik harakatini qilamiz. Mana bir kishi qayt qilishlik to'g'risida savol qilyaptikan. Albatta, bu insonda tabiatdagi bor narsa, bir narsa yoqmay qolishligi mumkin. Ayniqsa mana roza vaqtida oldingi holatdan doimo yeb ichib yurgan holatdan boshqa holatga o'zgarib qolgan. Mana bunda ko'ngil aynishligi, shunga o'xshagan holatlar paydo bo'lib qolishi mumkin. Mazhabimizni mo'tabar kitoblarida bu to'g'risida o'sha matnlarga e'tibor beradigan bo'lsak, agar bir kishi qayt qilsa, ko'ngli aynib qayt qilishlik o'zi g'olib bo'lib chiqadigan bo'lsa, u hech qanday ro'zaga ziyoni yo'q. Lekin u o'zi g'olib bo'lgan yo'q, lekin u odam o'zi qasddan qo'lini tiqib yoki boshqa bir nimalar bilan o'sha oshqozondagi narsani chiqarib yuborishlik harakatini qilib qasddan qusaydigan bo'lsa, agar og'zi to'laydigan bo'lsa, mana kafforat lozim emas, faqat bir kuniga bir kun qazosini tutib berishligi mana unga ulamolarimiz tomonidan ko'rsatma berilgan. Yoki bo'lmasa qayt chiqibdi, qasdan bo'lmasam og'ziga kelibdi, o'sha og'ziga tushirib olmasan, og'zini dimlab turib yana qaytarib yutib yuboradigan bo'lsa ham, albatta bunga
bir kuniga bir kun qazosi lozim bo'ladi. Chunki qaytarib yuboryapti. Hattoki og'izdagi turgan narsani, tishini orasidagi narsani tashqariga chiqarib, yana qaytadan uni yutadigan bo'lsa ham, buni ro'zasi ochilib qolar ekan. Lekin hali tomog'iga o'tmasdan turib, o'sha qayt yana tomog'iga yetib kelmasdan turib, o'zi qaytib ketadigan bo'lsa, ana bunga ro'za ochilmasligini masallarda bayon qilingan. Bundan tashqari mana papiros chekishlik, mana tutun ochmaydi ekan degan nimalar bo'lyapti. Bu odamni o'zini beixtiyor bo'lgan, ixtiyorsiz bo'lgan holatda bo'lsa, mana biru qozonga o't yoqyapti. Yoki bo'lmasa tandirga o't yoqyapti non uchun. Mana shuni tutuni kirib ketadigan bo'lsa, uni hech qanday karohiyat yo'q, bundan saqlanishni imkoniyati ham yo'q. Lekin ataylab papiros chekadigan bo'lsa, bu uni o'sha papiroska bo'lgan uni nimasini qondiryapti ehtiyojini. Mana bunda ro'zasi ochilib ketar ekan. Yo'qmasa ba'zi bir nimalarda mana guvoh bo'lib qolamiz. Harom narsalarni iste'mol qilib turgan odamlar uni masalan tutatib, o'sha narkotik moddalarni tutunini hidlab turib, burni orqali mana bundan orom olib, mana o'sha bilan huzur topadiganlar bor harom narsadan. Mana shunda ham albatta uni ro'zasi ochilib ketadi. Ham harom ish qilgan bo'ladi, ham Ramazonda ro'zasini buzgan bo'ladi. Bu qasdan shunday qiladigan bo'lsa, bir kuniga bir kun qazosi bilan birga uni yana uni kafforat lozim bo'ladi. Kafforat deganda ana o'sha ro'zani tutmaganligini, ochib o'rganligini, gunohini qiyomat kuniga oshkor qilinmaydi, balki Alloh yashiradi. Qachonki o'sha kafforati ado qilinsa, bu Ramazon ro'zasini qasddan yeb ichmoqlik bilan yoki qasddan jinsiy yaqinlik bilan buzgan odamlar uchun bo'ladi. Bu narsa bitta qulni ozod qilishlik. Qul yo'q endi, qulchilik tugatilgan. Alhamdulillah bunga birinchi bo'lib dinimiz namuna bo'lgan, dinimiz bunga ko'rsatma bergan qullarni ozod qilishlik to'g'risida mana qul yo'q bugungi kunda. İkinci derecede turadigani 60 gün arasını açmasdan bunga Ramazondan başka aylar kiradi. Bir ay Ramazon tutdi, yana bir ay tutdi, endi kafforat bo'ldi deb aytalmaymiz ekan. Balki Ramazondan başka 2 ay to'liq. Agar 59-chi kuni ochib qo'yadigan bo'lsam, yana boshqatdan yangitdan boshlaydi deganlar ulamolarimiz 60 gün paydarpay ro'zasini tutishlik bilan bunga ham ro'za tutishlik makruh bo'lgan kunlar ham kirmaydi. Ikkala hayit Qurban hayitidan keyin 3 kun ham unga kirmaydi dedilar. Ana endi bunga qodir bo'lmaydigan bo'lsa, 60 ga miskinni to'ydirmoqlik bilan bu kafforat ado qilinar ekan. Yana qazosi ham lozim bo'lar ekan. Alloh panohida asrasin o'zini qasdan buzib qo'yishlikdan. Shuning uchun o'sha ro'zaning ichidagi masallarni yaxshi bilib, bilmagan narsalarimizni so'rab, biladiganlardan ko'r-ko'rona ish qilmasdan, bo'laveradi demasdan, balki bilib, shunga muvofiq amal qiladigan bo'lsak, inshaalloh Ramazondan onadan yangi tug'ilgandek bo'lib chiqishlik imkoniyati inshaalloh bo'lar ekan. Yo'q, agar beparvolik qiladigan bo'lsak, hech kim bilgan yo'q-u deb turib, misol uchun saharlik mana aytayapti ulamolar o'tib ketgan. Lekin bir narsa yeb olaveraman endi deb turib, shu niyat deganda shuni yeb olish tushunyapti. O'tkazib yuboradigan bo'lsa, uni ro'zasi ochilib ketar ekan. Yo'qmasa vaqti kirmasdan turib, o'zicha muncha minut olib tashlayman deb, ancha oldin ochib yuboradigan bo'lsa, masalan vaqti kirmasdan, kun botmasdan ochib yuboradigan bo'lsa, mana buni ham tutgan ro'zasi fosil bo'lar ekan. Shuning uchun bilmagan narsalarimizni so'rab, rioya qilaylik. Mana bemorlarga uzr ma qilingan. Bemorlar mana doktorga borgan, bir kunda 3 marta ukol olib turasiz deb qo'ygan misol uchun. Mana bu ukollar ham tomirlardan bora oshqozonga yetib boradi. Bundan tashqari mana dori quyishlik, burunga dori tomizishlik, quloqqa dori tomizishlik, mana bunga o'xshagan holatlar yoki boshda yorig'i, shunga o'xshagan jarohatlarga ichiga ketib qoladigan bo'lsa, dimog'iga o'tib qoladigan bo'lsa, bu narsalarda ham ro'zani buzilishligi bunga qazo lozim bo'lishligi lozim bo'ladi. Agar qasdan ro'za bo'lsa bo'lar, buni menga mana shu dori ekan deb o'zicha ichvoradigan bo'lsa, mana bunda ha kafforat ham lozim bo'lib qoladi. Shuning uchun bunaqa ro'zamizni buzib qo'yadigan, savobni ketkizib qo'yadigan fe'llardan va yemishlardan albatta o'zimizni ehtiyot qilishimiz kerakki, qancha ro'zadorlar borki, ularning tutgan ro'zalaridan faqat
ochlik va chanqoqlik qoladi xolos deb payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam marhamat qildilar. Mana bu o'sha xatolarga yo'l qo'ygan, ro'zani odoblarini saqlamagan, beparvolik qilgan ro'zadorlar uchun bu narsa bayon qilingan ekan. Alloh taolo tutayotgan ro'zalarimizni Alloh qabul etsin, nuqsonlarimizni Alloh afv qilsin, Ramazondan gunohlardan poklanib chiqmoqligimizni Alloh nasib ro'zasi